Sizni joyingiz. Mana shu yerda yotaveradilar, amaki. Mana shu yerda yotadida nima? Man ustimga yotarmidi? Yaxshimisiz, amaki? Kasalma. Ay, O'jiyan. Turib derazani yoqib qo'ygan, xona isib ketdi. Jiyan, bo'lmadi, belga urib yubordi, yopib qo'yaver. Amaki, ukolingiz vaqti bo'ldi, olasiz. E, dori tugadi-yu. Jiyan, bor, dorixonaga chiqib kel. Biz havas yotibmiz, biz tuzalgan kelganimiz yo'q. Mana shu o'lmaga tushurdi xizmatini qilaman. Mana uni ham o'ziga olib chiqib ketasizmi? O'sha tarafga ketyapsiz ekan. Iye, opog'i, yaxshimisiz? Tuzalib qoldingizmi? Qani, qani, besh tashlik. Oppa. E, ashqovoq do'rig'i bormisan? Dadang yaxshimi? Opog'i bu semichka chaqqan idish-midish topaylik. Yerga chaqib yuboring. Ana aka shipirib tozalab qo'yadilar. O'zi qilmagan shu cho'qoldi uka. Chaqaver. Xohlasang pampersini almashtirib qo'yaman. San nima yosh bolaga do'q qilyapsan? 4 choy damlab kel. Hozir. Aziya. Tog'a, vaqtingiz bo'lsa olib ketolmaysizmi? Ha, banisa deding-ku, tuzaldingmi? Ha, pashta tuzaldim. Ha, yaxshi bo'pti-da. O'tinlarni chirdikka olib, quduqqa ulash kerak edi. Hozir boryapman, tayyor bo'lib.